kimyoviy bog'lanish 67 yettinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha 65 beshinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi quyidagi ma'lumotlardan foydalanib H xlor bog' energiyasini kilojol molda toping demak vodorod va xlor orasidagi bog'ni energiyasi kerak 1 mol uchun reaksiya tenglama berilgan 4 ta vodorod xlorid reaksiyada ishtirok etadi 1 molekula kislorod bilan va reaksiyadan hosil bo'ladiki 2 molekula xlor 2 molekula suv demak bog'larni energiyalari berilgan kislorod juft bog'ini qo'sh bog'ini o'zish uchun 490 kJ energiya kerak Xo'p, xlorni demak bog'ini uzish uchun ikki yuz qirq kerak lekin bu yerda xlor bog'i uzilmaydi hosil bo'ladi bu degani ikki yuz qirq kilojo ajralib chiqadi de energiya degani vodorod kislorod bog'ini uzish uchun to'rt yuz oltmish kerak yoki vodorod kislorod bog'i hosil bo'lganda to'rt yuz oltmish kilojol energiya ajralib chiqadi degani umuman bog'ni energiyasi bu bog'ni uzish uchun kerak bo'ladigan energiya yoki shu bog' hosil bo'lganda ajralib chiqadigan energiya mana shu bog' energiyasi deyiladi reaksiyani entalpiyasi berilgan delta ashda minus bir yuz o'tkazsam esa plyus bir bo'ladi demak plyus bir yuz energiya ajralib chiqadi tashqi muhitga nisbatan ichki energiyasi bo'lsa sistemani ichki energiyasi 110 ga kamayadi o'sha uchun delta h bu ichki energiyasini bildiradi bu ichki energiyasi 110 ga kamaygan kama paytda tashqi muhitga o'sha 110 yuz chiqib ketishi kerak degan. tashqi muhitga nisbatan +110 bo'ladi Xo'p. endi hash xlor vodorod va xlor bog'ini uzish uchun mana bu yerda vodorod va xlor bog'i uziladi reaksiyaga kirishayotgan moddalarda bog'lar uziladi reaksiya hosil bo'layotgan moddalarda esa yangi bog'lar hosil bo'ladi bu yerda bog'larni uzish uchun energiya talab etiladi ya'ni vodorod va xlor bog'i bilmaymiz necha ekanligini va 4 molekula agar noma'lum deb belgilab olsam vodorod va xlor bog'ini x qanchadir energiya ketadi deb shundan 4 ta sarflanadi ya'ni 4x energiya sarflanadi vodorod xloridni bir biridan ajratish uchun vodorod va xlor atomlariga sarflangani uchun -4x qo'ydim kislorodni ham demak atomlarga gə parchalash kerak reaksiyaga kirishish uchun demak bog'larni uzish kerak kislorodni bu uchun bir molekulasi uchun 490 yuz energiya sarflanadi minus to'rt bo'ldi demak xlor yangi hosil bo'layotgan modda xlor bog'i hosil bo'ladi har bir molidan 240 yuz kilojol energiya chiqadi 2 molekulasidan esa 480 yuz kilojol energiya hosil bo'ladi ya'ni chiqadi plyus to'rt demak suv molekulasida vodorod kislorod bog'idan ikkita bor har bir vodorod kislorod bog'i hosil bo'lganda 460 yuz kilojol energiya hosil bo'ladi bu yerda bitta suvda ikkita bor shu bog'dan a ikkita suvda esa to'rtta bor demak to'rt yuz oltmish ko'paytirilgan to'rt bo'ladi ko'paytirilgan to'rt bu demak bir ming olti yuz bo'ladigan bo'lsa yana ikki yuz qirq bir ming sakkiz yuz qirq bo'ladi plus bir ming sakkiz yuz qirq degani bu ikkalasi demak plyus bir ming sakkiz yuz qirq bor bu yerda buyerda plyus to'rt yuz sakson minus to'rt yuz to'qson minus to'rt x barobar bir yuz o'n bo'lishi kerak

minus to'rt yuz to'qson minus bir barobar to'rt ix bo'ladi tenglamani soddalashtirsak yana ham soddalashtirilgan ko'rinishga keltirsak 1720 ming barobar to'rt x kelib chiqadi bu yerdan esa x teng to'rt kelib chiqadi xni mana shu vodorod va xlor orasidagi bog' energiyasi deb oladik. bu yerdan 430 degan javobni olishimiz kerak b variant bo'ladi